Assalomu alaykum do'stlar, bugun mana bunday vejigar dominant smart, ya'ni telefon programmasi orqali, o'zining programmasi bo'ladi, shu programma orqali vejigarni funksiyalarini boshqaradigan bulutsiz qurilma, ya'ni adapterchi. Buni narxi 20 dollar ekan. Hozir shu haqda ma'lumot beraman va uni ulab ishlatib ko'rsatib beraman inshaalloh. Bismillah, başlayınız. Karabkanı açamız. Bunun için ağzını böyle çıkardık. Hem birlikte de koyalımız. Hemen de kitapçı. Bunu ulanış hakkında tuğlu malumatla belirleyen bunun içinde. Funksiyalari haqida ham hammasi rus tilida. Bu 101, 903, 905, 906 şunga o'xshash shtekllarni ko'rsatyapti hozir. Bu da multisi ulanishlari ve telefonni chiqarib yuborish. Alohida yana bitta qog'ozchasi bor. Asosiy funksiyalari va ulanish. Uni ulagandan keyin bitta ko'rsatilgan mana bulutsiz orqali qidiriladi. O'zining programmasi tortib olinib, programmadan kodi chiqqandan keyin shu kod orqali yozib telefonni adapterga ulab olamiz. Hoş. İki tane sticker var mı? Bir tanesi 906, 905 lanik, bir tanesi 903 ve 101 lanik. Değil mi? Bize de bana signaliz etse. Hoş. Plus. Minus. Yo, hozir blok bitayni tashlab yubordi. Nolni ishlayapti. Mana bizda 903 megabayt pult bor deylik. Xo'sh, uni ulashlik uchun mana bu antenna stikerini chiqaramiz va adapterni o'sha 903 antennasiga tushadiganini antennaga ulaymiz. Ve bunu stikerini bulutsiz adapterga mijigar blokdan kelayotgan antennaga ulanadigan esa buni ham bulutsiz adapterga ulab qo'yamiz. Xo'sh, ishlatib ko'ramiz signalizatsiyani. Ishlayapti. Bulutsiz adapterni mana bu yerda kichkina knopka bor. O'sha knopkani bossak, yashil svetchasi yonadi va bulutsiz qidiradi. Telefonga Magicar Smart degan programmani tortib olamiz va bulutsizdan bulutsiz adapterni qidiramiz. Xo'sh. 3 sekund bossak yashil chiroqchasi yonib turadi migat qilmasdan. Shu migat qilgan migat qilmasdan yonib turgan paytda telefon
ulanış kerak bo'ladi. Xo'sh, bu ulandi. Endi ishlatib ko'ramiz. Ochish, yopish. Bagaj ochish. Bu panika, ya'ni 4-chi knopkani bosib turgandek signalizatsiya ishlab ketishligi. Aux 1, aux 2 va zavod. Stator qo'shyapti. Lekin bizda hozir generator sim bo'lmaganligi uchun blok zavod bo'lmaydi. Mana bu sariq qora chiziqli simga stator qo'shgandan keyin plus kelish kerak bo'ladi. Plus kelsa, pultga signal kelishi kerak bo'ladi zavod bo'lganligi haqida. Telefonga ham keldi. Pejerga ham keldi mana 15 minut ishlash ko'rsatyapti. Endi o'chirish. O'chdi. Pejerdan ham o'chdi. Juda ham qulay, ya'ni funksiyalarni ishlatishlik juda ham oson. Ulanishi ham juda ham oson. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Inshaalloh. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, Allohga omonatsizlar.